Zo'r zo'r narsalar bor ekan, tadbirkor marketda ko'rdim. Hamma narsa sizlarga hozirgina yetib keldi. Va joylashtirib olganlardan keyin tezda yugurib keldim. Zo'r narsalari, sachoqlari bor ekan va даже kiyimlar. Bu yerda ayollarniki maktab uchun narsalar bor ekan. Даже rezinkalar, qistirgichlar, hamma narsalar bor ekan. И даже bolalar uchun ham narsalar bor ekan. И unaqa joyi bor ekan. Zo'r ekan. Va roltonlari, suvlari, makaron, guruch va boshqa narsalari ham bor ekan. Menga juda ham yoqibdi. Hamma narsasi bor ekan. Даже сливки и сухой молоко ham bor ekan. Ну вот, сахар, кубики сахара, hamma narsa, konfetlar, сгущёнка lar, nutellalar, kremlar juda ham ko'p ekan. Va unlar, albatta, har bitta onajon uchun shokoladlar, har bitta bolaga yoqadigan. И даже shuncha narsalarimiz ham bor ekan. Pokiza qo'y va narsalarimiz juda ham to'la ekan. Bu yerda nonlar, зонтик lar va biz bolajonlarimizga yoqadigan сюрприз кукуруз lar. Qizlar uchun har bitta qizning orzusi bo'lgan narsa. Va biz qabullar, носки lar ham bor ekan, игрушка lar, pechenyelar ham bor ekan. Va даже bolalarga yoqadigan narsalar, болгарский mevalar, pomidor, bodringlar, kartoshkalar, piyozlar, и bolalarga yoqadigan shirinliklar ham bor ekan. Juda ham zo'r magazin ekan. Baraklarni cheviryapti. Barak. И даже семечка lar ham bor. Kola, fantalar ham bor ekan. Mana bu мороженое lar ham bor ekan. Taglarida yana kim nechtalar bor ekan. Takidami? Yana kiyim nechta baraklar va go'shtlar bor ekan. Tabs qabulli eslar, moslar ham bor ekan. Yana lavashlar, kotletkalar, go'shtlar, и somsalar ham bor ekan. Va холодильник larida ham narsalari ko'p ekan. Menga bu tadbirkor market juda ham yoqyapti. И zo'r zo'r игрушка lar, o'g'illar uchun pechenyelar, сок lar ham bor ekan. Mana bu yerda ham pechenyelar va o'yinchoqlar, kuklalar, kim nechta narsalar bor ekan. Va mana bunaqa kubik Rubik, mana bunaqasi 15 mingga topsangiz bo'ladi. Boshqa magazinlarda 20 ming, 25 ming va biz yaxshi ko'rgan mana bunaqa mini puzllar uchun narsalar menga juda ham yoqadi. Imom suvli.